Assalamu aleyküm hürmetli talebeler. Demek fizik ve kallu kimya fenden nöbetteki maruza maşgulatımızı başlayalımız. Maruzamızın mavzusu sırt faal maddeler mikro heterojen dispers sistemlerdir. Namlanadı. Maruzamız kuyudaki rica asası alıp bu adları mikro heterojen sistemler, suspenziyeler, emulsiyalar, ularning xillari, emulgatorlar, ko'piklar, kukunlar hamda aerozollarga bag'ishlanadi. Kolloid sistemalar dispersligiga, agregat holatiga, dispers muhitning tabiatiga va fazalar ta'siriga qarab sinflarga bo'linadi. Şundan dispers faza zarrachalarining o'lchami 100 Newton metrdan kam katta bo'lgan sistemalar dag'al sistemalar deyiladi. Dispers muhitning agregat holatiga qarab dag'al dispers sistemalar bir necha xil bo'ladi. Suyuq dispers muhitdan iborat sistemalar ular suspenziya, emulsiya va ko'piklar misol bo'ladi. Dispers muhit gaz yoki havodan iborat sistemalar. Ularga aerozollar va kukunlar kiradi. Bunday dispers sistemalarning dispers fazasi zarrachalarining o'lchamini oddiy mikroskopda ko'rish mumkin. Shuning uchun mikro heterojen sistemalar deyiladi. Mikro heterojen sistemalarning zarrachalari nisbatan tez cho'kishi mumkin. Ular ko'pincha tiniq bo'lmaydi. Mikro heterojen sistemalar tabiatda, qishloq xo'jaligida, oziq-ovqat sanoatida va boshqa sohalarda keng tarqalgandir. Masalan, sut, qaymoq, sariyog, o'simlik sharbati, kosmetik kremlar, margarin, tuxum sarig'i, surtma dorilar, pastalar va hokazolar. Suspenziyalar qattiq dispers faza va suyuq dispersion muhitdan iborat dag'al dispers sistemalar suspenziyalar deb ataladi. Masalan, suvga tuproq, qum yoki bol solib chayqatilsa, suspenziya hosil bo'ladi. Suspenziyalar liofob zonlarga o'xshab dispergasiya va kondensatsiya usullari bilan olinadi. Dispers faza konsentratsiyasiga qarab suyuq va konsentrlangan suspenziyalarga bo'linadi. Konsentrlangan suspenziyalar pastalar deyiladi. Suyuq suspenziyalar loyqa bo'lib, liofob zonlardan farqli olarak ularda opalesensiya hodisasi kuzatilmaydi. Chunki yirik zarrachalarga tushgan yorug'lik nuri tarqalmasdan sinadi. Suspenziyalarga Brown harakati, diffuziya, osmotik bosim deyarli kuzatilmaydi. Fazalar chegarasida qo'sh elektr qavat bo'lishi mumkin. Suspenziyalarning agregati barqarorligi liofob zonlar kabi sathlar yuzasidagi gibbis energiyasining muhitga intilishi bilan tushuntiriladi. Ularning agregati barqarorligi stabilizatorlar qo'shib oshiriladi. Sirt faol moddalar molekulalari dispers faza zarrachalari sathida adsorpsiyalanib, yupqa strukturalangan mexanik pishiq dispers muhit bilan yaxshi ho'llanadigan qatlam plyonkalar hosil qiladi. Bunda faqat agregativ barqarorlik oshib qolmasdan
sedimentasiya ham sekinlashadi. Chunki muhit qovushqoqligi ortadi. Suspenziyalar sedimentasyon beqaror sistemalardir. Chunki zarrachalar og'irlik kuchi ta'sirida cho'kadi. Dispersion muhit ichida dispert fazaning cho'kish jarayoni sedimentatsiya deyiladi. Sedimentatsiya hodisasini hamma suspenziyalarda ham kuzatish mumkin. Lekin sedimentatsiya tezligi har xil bo'ladi. Suspenziyalarda dispers faza zarrachalarining cho'kish tezligi muhit tezligiga, qovushqoqligiga va dispers faza zarrachalarining zichligiga hamda ularning radiusiga bog'liqdir. Agarda t vaqt ichida zarrachaning borgan yubosgan yo'li h bo'lsa, sedimentatsiya tezligi v barobar h t bo'ladi. Sedimentatsiya tezligi bilan muhitning qovushqoqligi va zichligi orasidagi bog'lanishni quyidagi formula bilan ifodalaymiz. V barobar 2 taqsim 9 ko'paytirgan r kvadrat qovushida d minus t qovushdan keyin j taqsim teta 0. Bu yerda r zarracha radiusi, n teta 0 dispersion muhitning qovushqoqligi, katta d zarracha moddasining zichligi, kichkina d dispersion muhit zichligi, j esa og'irlik kuchining tezlanishi. Dispers sistema ichida avval yirik zarrachalar, so'ngra o'rtacha, undan keyin esa mayda zarrachalar cho'kadi. Bunda albatta d katta kichkinadir bo'lgan holatlardagina cho'kish kuzatiladi. Agar katta d kichik d bo'lsa, aksincha dispers faza suyuqlik sirtiga qalqib chiqadi. Sedimentatsion analiz usullaridan foydalanib, zarrachalarning cho'kish tezligi aniqlanadi. Cho'kish tezligidan foydalanib esa, zarrachalar radius topiladi va zarrachalar taqsimlanishi egrisi chiziladi. Bu analiz yo'li bilan qaysi zarrachadan qanday miqdorda borligini aniqlashimiz mumkin. Endi emotsiyalar to'g'risida gaplashamiz. Emotsiyalar dag'al dispers sistemalar sinfiga kiradi. Bir-birida amalda erimaydigan ikki suyuqlikdan iborat mikro geterogen dispers sistemaga emotsiya deyiladi. Shuningdek, bir suyuqlikning maydalangan tomchilarini ikkinchi bir suyuqlikda bir tekis tarqalib hosil qilgan dag'al dispers sistemasiga emulsiya deyiladi. Emulsiya tarkibidagi suyuqlikdan biri suv bo'lib, unda erimaydigan ikkinchi suyuqlik moy deb ataladi. Moy o'rnida suvda amalda erimaydigan har xil suyuqliklar: benzol, toluol, xloroform, paxta moyi va boshqalar qo'llanilishi mumkin. Emulsiyaga suyuqliklardan biri dispers faza, ikkinchisi dispersion muhit vazifasini o'taydi. Emulsiyaning turi, konsentratsiyasi va emulgator tabiatiga qarab suyuqliklardan biri dispersion faza, ikkinchisi esa dispersion muhit vazifasini o'tay boshlaydi. Emulsiya olish uchun suyuqliklar aralashmasi intensiv chayqatiladi. Ba'zan ultratovush to'lqini ta'siridan foydalaniladi. Emulsiyaning barqarorligini ta'minlash uchun emulgator qo'shiladi. Emulgator sifatida har xil sirt faol moddalar va sovun qo'llanilishi mumkin. Suyuqliklarning zichligi bir-biridan qancha kam farq qilsa, emulsiya shuncha oson hosil bo'ladi. Emulsiyalar
diffüzyon muhit bilen, dispersyon muhit bilen, tabiatiga qarab ve dispers faza konsentrasiyasi bo'yicha sınıflarga ajratiladi. Birinci alomati bo'yicha emulsiyalar ikki turga bo'linadi. Birincisi tur to'g'ri emulsiya, ikkinchisi tur teskari emulsiyalar. To'g'ri emulsiyada dispersion muhit suv, dispersion faza moy bo'ladi. Qisqacha uni moyning suvdagi emulsiyasi, ya'ni M taqsim S deb belgilanadi. Teskari emulsiyada esa muhit moy, dispers faza suv bo'ladi. Uni suvning moydagi emulsiyasi deb atalib, qisqacha S taqsim M deb belgilanadi. Emulgator bilan stabillangan birinchi va ikkinchi tur emulsiyalar quyidagi rasmda keltirilgan. Demak, birinchi rasmda moy suyuqlik va ikkinchi rasmda suyuqlik moy tipidagi emulsiya tomchilarining tuzilishi quyidagi rasmda keltirilmoqda. Albatta, emulsiyalar tarkibida yuqorida keltirilgan klassik o'lchamlari chegarasidan oshadigan tomchilar ba'zida o'nlab yoki yuzlab komponentlargacha ko'tarilishi mumkin. Aksariyat emulsiyalarda suyuqliklardan biri suv, ikkinchisi uglevodorod, ya'ni moy deb ataladi. Kondensatordagi suyuqlik uzluksiz fazani tashkil etilishiga qarab ikki turdagi emulsiya turlariga ajratiladi. Demak, quyidagi rasmda suvda tarqalgan yog'li tomchilar uchun suv yog', yog' ichida tarqalgan suv tomchilari uchun suv moy emulsiyalarining sxemasi ko'rsatilgan. Amaliy holatlarda har doim ham oddiy emas, balki qo'sh emulsiyalar, ya'ni moy, suv, moy va suv, moy, suv tarzida uchrashi mumkin. Qo'sh emulsiya tomchilari juda keng bo'lishi mumkin va ichki qavatning o'nlab tomchilari bo'lishi mumkin. Garti va Disperin tomonidan qo'sh emulsiyalarning rivojlanishi va qo'llanilishi o'rganib chiqilgan. Hatto murakkab emulsiya turlari ham bo'lishi mumkin. Rasmda misol keltirilgan neft xom ashyosi emulsiyasidan tashkil topgan. Tashkil topgan emulsiya turi bir qator omillarga bog'liq. Agar o'zgarishlar miqdori juda katta yoki juda kichik bo'lsa, undan kichik hajmga ega bo'lgan faza tez-tez tarqalgan faza hisoblanadi. Agar nisbati bir-biriga yaqin bo'lsa, boshqa omillar natijani aniqlaydi. Murakkab emulsiya turlari. Emulsiyada dispers faza tomchilarining o'lchamligi, ya'ni diametri 0.1 50 mikron orog'ida bo'lishi mumkin. Ikkinchi alomati, ya'ni dispers fazaning konsentratsiyasiga qarab emulsiyalar suyultirilgan, konsentrlangan, yuqori konsentrlangan emulsiyalarga bo'linadi. Dispers fazaning konsentratsiyasi 0.1 2% oralig'ida bo'lgan suyultirilgan emulsiyalar agregativ barqaror emulsiyalar bo'lib, ularga emulgator qo'shish talab etilmaydi. Dispers fazaning konsentratsiyasi 2% gacha bo'lgan emulsiyalar ham suyultirilgan emulsiyalar sinfiga kiradi. Biroq ularga emulgator qo'shib barqarorligi
tamamlanadı. Bu sınıf emulsiyalarda dispers faza tomchilari sferik şekilde bulup diametri 50 milimikron geçe buluşu mümkün. Bu sınıf emulsiyalar barkarar emulsiya bulganı için ularda kalesensiya carayanı öz özüçe bormaydı. Emulsiyadaki dispers fazanın mayda zarıçaları öz ara koşulup yirik tomchilar hasıl kılıp nihayet emulsiyanın iki suyuqlik qavatiga ajralishi kolinsensiya yoki emulsiyaning buzilishi deyiladi. Konsentrlangan emulsiyalarning suyultirilgan emulsiyalardan farqi shundan iboratki, ularda dispers fazaning miqdori ko'p, ya'ni 2 dan 74%gacha bo'ladi. Bunday emulsiyalarning tomchilari sferik shaklini saqlab qoladi va o'lchami 0,1-dan 50 mikrongacha bo'ladi. Dispers fazaning miqdori 2-74%gacha orasida bo'lganligi uchun konsentrlangan emulsiyalarda agregativ barqarorlikni ta'minlashda birinchi aktiv emulgatorlar qo'llaniladi. Bunga sabab ularda Brown harakati va diffuziya jarayonidir. Yuqori konsentrlangan emulsiyalarda dispers fazaning hajmiy konsentratsiyasi 74-99%gacha bo'ladi va bunda qovushqoqlik juda yuqori bo'lib, struktura mexanik xossalarga ega bo'lib qoladi. Shuning uchun ularni jelatinalangan emulsiya deyiladi. Masalan, agar 1% aliyat natriy bilan stabillangan birinchi tur emulsiya tayyorlansa, u oquvchanligini batamom yo'qotgan sovun kabi qattiq holatga o'tadi. Uni faqat pichoq bilan kesish mumkin. Yuqori konsentrlangan emulsiyalarda dispers faza miqdori ortgan sari tomchilar bir-birini o'zaro deformatsiyalaydi. Nihoyat ular yupqa suyuqlik qatlamiga joylashgan emulgator pardasi bilan bir-biridan ajralgan ko'p qirrali poliedrik shaklga o'tib qoladi. Haqiqatdan ham agar ushbu emulsiya mikroskop orqali qaralsa, undagi tomchilar xuddi asalari iniga o'xshash holda kuzatiladi. Yuqori konsentrlangan emulsiyalarda dispersion muhit qatlamining qalinligi emulgator tabiatiga qarab 100 angstromgacha yupqalashishi mumkin. Yuqori konsentrlangan emulsiyalarda tomchilar zich joylashganligi uchun ularning barqarorligi emulgatorning tabiati va konsentratsiyasiga bog'liq bo'ladi. Odatda emulsiyalar bir-birida erimaydigan suyuqliklar aralashmasiga emulgator qo'shib intensiv chayqatish bilan mexanik dispersiya usulida olinadi. Quyidagi rasmda emulsiyaning turlari keltirilmoqda. Birinchi, konsentrlangan monodispers emulsiya. Ikkinchi, B polidispers emulsiya hamda V holatda yuqori konsentrlangan emulsiyalarning rasmlari ko'rsatilmoqda. Dispersiya jarayonini tezlatish uchun maxsus emulgatorlar qo'llaniladi. Emulsiya barqarorligi emulgatorning tabiatiga, haroratga, fazalar nisbatiga va boshqalarga bog'liqdir. Emulgatorlarning tabiati barqarorlikni ta'minlash bilan birga emulsiya turini aniqlaydi. Masalan, gidrofil emulgatorlar asosan suvda yaxshi eriydi va moy suyuqlik turidagi emulsiyani hosil qiladi. Agar qattiq emulgator suvda yaxshi namlansa, moy suv turidagi emulsiya
Agar kukun uglevodorodda yaxshi namlansa, suv moy turidagi emulsiya hosil bo'ladi. Suv va yog' birgalikda yaxshilab aralashtirilsa va kuchli silkitilsa, suvda moy tomchilar tarqalishi va aksincha bo'lishi mumkin. Chayqalish to'xtaganda fazalar ajrala boshlaydi. Sistemaga emulgator qo'shilsa, tomchilar qayta dispersiyalanadi va stabillangan emulsiya olinadi. Emulgator suvni yaxshi ko'radigan gidrofil boshcha va moyni yoqtiradigan gidrofob qismlardan dumchadan iborat bo'ladi. Demak, emulgator moy, suv yoki havo suv chegara sathlarida joylashadi va sirt taranglikni kamaytirish orqali emulsiyaga stabillashtirilgan ta'sir ko'rsatadi. Demak, quyidagi rasmda yog' suv ichida chap tomonda va yog'da suv o'ng tomonda emulsiyalari sizning e'tiboringizga havola etilmoqda. Emulsiya hosil qilish qobiliyatiga qo'shimcha ravishda qo'shilgan emulgatorlar yoki boshqa oziq-ovqat moddalari bilan ta'sir o'tkazish mumkin. Masalan, oqsillar yoki uglevodlar. Quyida demak emulgatorlarning xillari, sinflari keltirilmoqda. Birinchi demak emulgatorning turi: dag'al emulgatorlar, kolloid emulgatorlar hamda molekulyar emulgatorlar. Endi moy suyuq suv turidagi emulsiyalar uchun gidrofil emulgatorlar sifatida kalsiy karbonat, kalsiy sulfid, temir 3 oksid, temir 3 gidroksid, kremniy 4 oksid, tuproq, un va boshqalardan foydalanishimiz mumkin. Suyuq suv moy turidagi emulsiyalar uchun esa simobiyodid, qo'rg'oshin 2 oksid, qo'rg'oshin sulfid, qurum va boshqalarni foydalanishimiz mumkin. Kolloid emulgatorlar uchun jelatina, kazein, albumin, dextrin va boshqalar moy suv turidagi emulsiyaga qo'shiladigan bo'lsa, suv moy turidagi emulsiyalarga qatronlar, kauchuk va boshqalar qo'shiladi. Molekulyar emulgatorlar esa ishqoriy metallarning sovunlari va bo'yoqlar yoki suv moy turidagilar uchun ko'p valentli metallarning sovunlari emulgatorlar sifatida qo'llanilishi mumkin. Emulsiya turini aniqlash uchun quyidagi usullardan foydalanish mumkin. Birinchi, bir tomchi emulsiya shisha plastinka ustida tomiziladi. Uni yoniga bir tomchi suv yoki moy tomizilib, shisha plastinkani qiyalatish orqali tomchilar birlashtiriladi va qaysi bir tomchining qo'shilib ketishi kuzatiladi. Olingan suyuqliklarning qaysi biri emulsiya tomchisi bilan qo'shilib ketsa, o'sha suyuqlik dispersion muhit hisoblanadi. Ikkinchidan, emulsiyaning elektrik o'tkazuvchanligi orqali turini aniqlash mumkin. Bu usul suv va suvli eritmalarning moyga nisbatan sezilarli elektrik o'tkazuvchanlikka ega ekanligiga asoslangan. Buning uchun tekshirilayotgan emulsiyaga tushirilgan 2 elektrod va akkumulyatordan tashkil topgan zanjirga milli amper metr ulanadi. Agar dispersion muhit suv bo'lsa, milli amper metr sezilarli darajani ko'rsatadi. Bordi-yu, dispersion muhit moy bo'lsa, zanjirda tok bo'lmaydi. Uchinchidan, emulsiyaning rangiga asoslanib ham uning turini aniqlasa bo'ladi. Buning uchun emulsiyani tashkil qilgan suyuqliklardan
Fakat birada eriydigan boyoq olinib, bu boyoq emulsiyaga qo'shiladi va emulsiyaning bir tomchisi mikroskop ostida qaraladi. Agar moy suyuqlik turidagi emulsiyada gidrofil emulgator, masalan natriy aliyat, gidrofob emulgatorda, masalan kalsiy aliyatda almashtirilsa, suv moy turidagi emulsiya hosil bo'lishi mumkin. Bir turdagi emulsiyaning ikkinchi turdagi emulsiyaga o'tish hodisasi emulsiya fazalarining almashinishi deb ataladi. Yani ko'pkilar. Ko'pkilar dag'al dispers sistemalar sinfiga kiradi. Agar emulsiyadagi biroz suyuqlik o'rniga gaz olinsa, ko'pik hosil bo'ladi. Ko'pik gaz va suyuqlikdan hamda xuddi emulsiyalardagi kabi stabilizatorlardan iboratdir. Gaz pufagi ko'pkilarda millimetr, ba'zan santimetrlarga bo'ladi. U yupqa suyuqlik pardasi bilan bir-biridan ajralgan holatda bo'ladi. Masalan, suv va havodan iborat barqaror ko'pik olish uchun sovun, yetmak va oqsillar stabilizator sifatida ishlatiladi. Emulsiyalardagi kabi stabilizatorlar sifatida sirt faol modda ishlatiladi. Stabilizator suyuqlikning sirt taranglikni kamaytirib, mexanik jihatdan mustahkam pardalar hosil bo'lishini ta'minlaydi. Ko'pik pardasi qattiq bo'lganida ko'pik barqaror bo'ladi. Ko'piklarning barqarorligi to'g'risida aniq nazariya yo'q. Ularning barqarorlik mezoni yashash davridir. Ko'piklar asosan disperslash usuli bilan olinadi. Tez chayqatish, gaz bilan puflash. Har qanday ko'pikni miqdori jihatdan xarakterlash uchun ko'pikning ko'payuvchanligi, ya'ni karraliligi nomi kattalik kiritilgan. K barobar VK taqsim VS. Bu yerda VK ko'pik hajmi, VS suyuqlik hajmi, ko'piklar ham turmush va texnikada katta ahamiyatga ega. Masalan, rudalarni boyishda ishlatiladigan flotatsiya usuli ko'pik hosil qilish jarayoniga asoslangan. Undan tashqari, sathlardan iflosliklarni olish chiqarishda, yunachilikda, qandalachilikda alohida o'rin tutadi. Ko'piklarning ayrim turlari, aerogellar katta ahamiyatga ega. Ulardan izolyatsion sistemalar, mikrog'ovak charmlar, pianoplast ko'pkishisha va boshqa sistemalar tayyorlanadi. Konditor mahsulotlari tayyorlashda ham qattiq ko'piklar ishlatiladi. Endi kukunlar to'g'risida gaplashaylik. Kukunlar dispersion muhit havodan dispers fazasi qattiq zarrachalardan iborat mikro yetiragan sistemadir. Kukunlarga chang holatigacha maydalangan ko'mir, qurum zarrachasining diametri har xil bo'lgan oksidlar, masalan magniy oksid, titan oksidi, rux oksidi, temir oksidi, bor, kovalin, kraxmallar, un va kukun holidagi dorilar kiradi. Zarrachalarning o'lchami 10 darajasi minus 8 dan 10 darajasi minus 4 metrgacha. Kukunlarning sath yuzasi katta bo'lib, yuqori assorpsiyalash qobiliyatiga ega. Ular bir-biriga yopishib, shar shaklga kirib qolishi mumkin. Bu xossasidan granula olishda keng foydalaniladi. Ba'zi moddalar, masalan ko'mir, kukun holatiga o'tganida uning g'ovoqligi ortib, assorpsiyalovchi xossasi kuchayadi. Sanoatda ishlab chiqariladigan foydali qazilmalar, mineral o'g'itlar, ohak va boshqa moddalar
granula holatiga o'tkazilib ishlatiladi. Kukunlar tabiatiga va zarrachalarning katta kichikligiga qarab ko'p sohalarda qo'llaniladi. Xossalar: sochiluvchanlik, yopishuvchanlik, yonuvchanlik, portlash va hokazolardan iboratdir. Endi aerozollar. Suyuqlik yoki qattiq jism zarrachalarining gaz muhitida tarqalishidan hosil bo'lgan mikrogetrogen dispers sistemalardir. Tabiiy va texnik aerozollar ma'lumdir. Tabiiy aerozollar yer atmosferasida sodir bo'ladigan turli tuman jarayonlar natijasida kelib chiqadi. Texnik aerozollar insonning ishlab chiqarish faoliyati tufayli kelib chiqadi. Masalan, ruda qazish va uni qayta ishlash, yoqilg'i yoqish, ko'mir qazish, turli materiallarni maydalash, sement ishlab chiqarish va hokazolar. Sanoatda paydo bo'ladigan aerozollar inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu sababli texnik aerozollarni yo'qotish jamiyat oldida turgan dolzarb masalalardan biridir. Qishloq xo'jaligida, sanoatda ishlatiladigan sun'iy aerozollar ko'pchilik hollarda mehnat unumdorligini oshiradi. Sun'iy aerozollar tibbiyotda ham turli kasalliklarni davolashda ishlatilib kelinadi. Aerozollar dispers fazaning agregat holatiga qarab quyidagicha bo'linadi. Dispers fazasi suyuq bo'lgan aerozollar, ya'ni tumanlar zarrachalarining katta kichiklik 10 darajasi minus 7 dan 10 darajasi minus 5 metrgacha. Dispers fazasi qattiq bo'lgan aerozollar, ya'ni chang 10-5 mm. Dispers fazasi aralash bo'lgan aerozollar, tutun, smog deyiladi. 10 darajasi minus 7 dan 10 darajasi minus 5 gacha olinishi. Endi kondensatsiya usuli bilan olinadi. Bug' fazasidan molekulalarni kolloid zarracha o'lchamigacha yuriklash yo'li bilan olinadi. Dispergatsiya. Bu usulda aerozollar hosil bo'lishi noxush voqealarga olib keladi. Ko'pincha ular yonish reaksiyasi orqali olinadi. Aerozollar yorug'lik tarqatish qobiliyatiga ega bo'ladi. Qovushqoqligi, zichligi past. Shuning uchun Brown harakati, diffuziya tezligi katta bo'ladi. Aerozollarda qo'sh elektr qavat bo'lmaydi, lekin ular qarama-qarshi zaryadlangan bo'ladi. Shu sababli ular yuqori kuchlanishli elektr maydon hosil qiladi. Ahamiyati: kumush yodid va fluorogen yod aerozollari sun'iy yomg'ir chaqirishda yoki do'lni oldini olishda qo'llaniladi. Tibbiyotda aerozollar ingalyatsiya terapiyasida teri yaralarini dezinfeksiyalash va qoplashda qo'llaniladi. Demak, sizning e'tiboringizga nazorat uchun savollarni havola etmoqchimiz. Shu bilan birga siz foydalanishingiz lozim bo'lgan adabiyotlarni ro'yxatini ma'ruzamizni oxirida beryapmiz. Shu bilan bu ma'ruzamizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ma'ruzada uchrashguncha xayr.